Kun xabari. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan tasdiqlangan 2020-yilda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishga qaratilgan media rejaga asosan hududdagi yosh tadbirkorlar bilan sohadagi dolzarb mavzular bo'yicha ochiq muloqot hamda qo'mita huzuridagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi tomonidan belgilangan rejaga asosan madad nodavlat notijorat tashkiloti bilan hamkorlikda sayyor qabul o'tkazilishi belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan tasdiqlangan 2020-yilda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishga qaratilgan media rejaga asosan hududiy boshqarma tomonidan viloyat hududidagi yosh tadbirkorlar bilan sohadagi dolzarb mavzular bo'yicha ochiq muloqot o'tkazilmoqda. Mamlakatimizda yosh avlodni barkamol qilib tarbiyalash, ularning hayotga mustaqil qadam qo'yishlari uchun barcha zarur sharoitlarni yaratishga qaratilgan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. So'nggi yillarda yoshlarga oid davlat siyosatining huquqiy asoslarini mustahkamlash maqsadida yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilindi. Yoshlarga oid davlat siyosati bu davlat tomonidan amalga oshiriladigan hamda yoshlarni ijtimoiy jihatdan shakllantirish va ularning intellektual, ijodiy va boshqa yo'nalishdagi salohiyatini kamol toptirish uchun shart-sharoitlar yaratilishini nazarda tutadigan ijtimoiy-iqtisodiy, tashkiliy va huquqiy chora-tadbirlar tizimi hisoblanadi. Kun xabari.